Mana shu farzandlarimizga bergan O'zbekiston iftixori medali hamda zamonaviy mashinalaringiz uchun siz bilan yuzma-yuz ko'rishib turganimdan men O'zbekistonning eng baxtli ayoli, onasi deb o'zimni hisoblayman. Sizga juda ham katta rahmatlar aytaman. Umringiz uzoq bo'lsin. Dunyo turguncha turing. Rahmat. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'p masalalar ko'tarilyapti. Qanday yarashadi o'zbekona ro'mollar, qanday yarashadi o'zbekona kiyinishlarimiz. Mana shu sizni turishingiz menga muqaddas o'zbek onasini timsoli. Mehrli onamiz, singillarimiz mana shunday yurishga hech kim hech qachon qarshi bo'lmaydi O'zbekistonda. Mana hammamizni buvilarimiz o'tgan hayot onalarimiz bor, ularni kiyinishiga qarab hammamiz havas qilamiz. Men ham siz bilan mana shunday o'g'il tarbiyalaganingiz uchun siz bilan samimiy ko'rishganim bilan men ham baxtiyorman. Siz baxtiyor onasiz, men baxtiyor prezidentman siz orqali.